Zo'r kino ko'rsataman, jigarlar. Kinopoiskda ko'rsanglar bo'ladi. Bitta ko'ringlar, keyin mazmunini tushuntiraman ozgina. Ikkalasini qo'li boylanib qolgan, qanaqadir ani fantastikroq, qo'l boylanib qolgan, uzilmayapti-da. Qiz san'atkor, bola bankir. Ozgina emas-ov. Ora orada yig'ishtirib ham tur. Yo'q, yig'ishtirib turaman. Shunchaki uyga odam kelmaydi-da. 3 haftada bir yig'ishtiraman. Yordamlashmoqchi edim. Suratlaring chiroyli ekan. O'zing chizasanmi? Ha, Yo'g'i. ha, qalay, zo'rmi? Zo'r. Bolani gapini qaranglar. Unda sen juda iqtidorli ekansan-ku, a? Ham raqsga tushasan, ham teatrda aktrisasan, Ha. gitara bilan qo'shiq aytasan, yana rasm chizasan. Ana unaqa ham qila olasanmi, haligi uchta olma bilan jonglyor qila olasanmi? Ha, yo'q, unaqa qila olmayman. Yo'q, a? Hech bo'lmasa mixni bukib tashlay olasanmi? Yo'q, unaqa qila olmayman. Mixni bukib olmaysanmi? Yo'q. Voy, unda talantli emas ekansan. Nima? O'rganishing kerak ekan. Havaskorsan sen hali. Ha, gap qaranglar endi, bo'layotgan gap. Marjon, Ha. sen o'zi o'sha kuni tomga nega chiqib olganding? O'lgim keluvdi. O'lgim keluvdi? Ha, Nima uchun? Bilmasam. Oxirida qiz bopladi. O'zimga yetarli umrni kechirib bo'lganday bo'ldim. Qanaqasiga? Masalan, bugun tongda uyg'ondim, bet qo'limni yuvdim, nonushta qildim, ishga bordim, tushlik, yana ishga bordim, uyga qaytdim, kechki ovqat va yana uxlab qolaman. Bizani hayotiga gapiryapti bola. Ertaga xuddi shuni qaytarish kerak yana. Nega shu bitta ishni qaytaraverar ekanman? Kecha qilib bo'lganman-ku. Yo'q, g'alati ekansan-ku. Bu seni qo'lingda-ku. Ertaga boshqacharoq ishla. O'zgacharoq qil. Foydasi yo'q baribir. Taxminan baribir shunaqa bo'ladi. Nega unaqa deysan? Masalan, Qarako'zga uyga borganman. Qiz indamay bu yoqqa bor Unda deyapti. Yevropaga bor. Hamma yoqni eski qo'yapti bola, borib bo'lganman deyapti. Parij. Verona, Rim, Pisa. Qiz bilmaydigan davlat aytadi. Men Yevropada 3 yil yashaganman. Qo'y senchi. Ha, 10 kun 10 kun qilib hamma mamlakatlarni aylanib chiqqanman. Buyuk Xitoy devorichi. Hammasini ko'rganman. Otam doim o'zi bilan olib borardi. Rostdanmi? Rostdan hammasini ko'rganmisan? Hammasini ko'rdim. Butun dunyoni ko'rib chiqdim. Merjan. Ha, Rostdan ham o'lib ketaversang bo'larkan.